Davlatimiz bolalarni asrab avalayotgan, har taraflama himoya qilayotgan bir paytda inson deb atashga ham til bormaydigan kimsa Buxoro shahrida 11 yoshli norasida qizning hayotiga suiqasd qildi. Ashinarlisi bu kimsa oilali ayol, 2 nafar farzandning onasi. Bolalari bo'la turib qanday qilib begunoh endigina hayotning achchiq chuchugini tatishga chog'langan qizchaga vahshiylarcha munosabatda bo'ldi. 2020-yilning 16-noyabr kuni soat 18:10 da Buxoro shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi navbatchilik qismiga O'zbekiston Respublikasi shoshilinch tez yordam ilmiy markazi Buxoro filiali navbatchi shifokori qo'ng'iroq qilib, shaharning Navoiy shoh ko'chasida yashovchi 2009-yilda tug'ilgan 5-sinf o'quvchisi ota-onasi qaramog'ida bo'lgan voyaga yetmagan qizning bosh sohasida bir necha og'ir jarohat olib kasalxonaga yotqizilganligi haqida xabar beradi. Mazkur holat yuzasidan Buxoro shahar prokuraturasi va shahar ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlaridan iborat tergov tezkor guruhi tuzilib, tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilgan. O'tkazilgan tergov surishtiruv harakatlari davomida voyaga yetmagan qiz o'z uyida yolg'iz bo'lgan vaqtda u istiqomat qilib kelayotgan ko'p qavatli uyning 1-qavatidagi go'zallik salonida ishlovchi, 1985-yilda tug'ilgan oilali 2 nafar farzandning onasi Buxoro tumani Dehcha mahallasida yashovchi ayol Oldindan olib borgan kuzatuvlari va tuzgan jinoiy rejasi asosida uyda voyaga yetmagan qizning yolg'izligi va ota-onasining chiqib ketganligi fursatidan foydalangan holda xonadonga suv ichishni bahona qilib kirib, voyaga yetmagan qizning bosh qismiga yonida o'zi bilan olib kelgan qo'lbola usulda tayyorlangan temir bolg'a bilan bir necha marotaba urib, bu ham yetmagandek yostiq bilan nafas yo'llarini berkitib, qo'llari bilan bo'g'ib, jabrlanuvchi hushidan ketganligi sababli uni o'lgan deb o'ylab, o'zining oldindan rejalashtirgan maqsadini amalga oshirishga kirishadi. Uyning xonalari va undagi jihozlarni birma-bir titib, 12 xil turdagi ayollar tilla va kumush taqinchoqlari, 100 AQSh dollari va 6,250,000 so'mdan naqd pullarni o'g'irlab olib, voqea joyidan yashiringan. Har kunlik o'z mijozlariga ega, shu o'rinda biz ayol deb atashga istihola qilgan jinoyatchi aslida qizning onasi bilan yaqin dugona bo'lgan. Gap orasida mijozining yaxshi kunlar uchun sarmoya yig'ib yurganligini payqagani uni Qabohat ko'chasi tomon boshlagan edi. Aslida. Bugun gumon qilinuvchidan o'g'irlangan taqinchoq va pullar tegishli tartibda hujjatlashtirib olindi. Mazkur holat yuzasidan shahar prokuraturasi tomonidan ushbu shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 25-97 moddasi 2-qismi I bandi, ya'ni qotillikka suiqasd hamda 164 moddasi 3-qismi A bandi, ya'ni bosqinchilik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish chorasi qo'llanildi. Jabrlangan qizaloq esa bosh miya yopiq shikastlanishi, ko'p sonli lat bo'yin sohasida shilinma va ko'karish jarohatlari, ruhiy zo'riqish asoratlari bilan davolanmoqda. Yaxshiyamki ota-onasi yaqinlari baxtiga omon qoldi.